Salom, bu Telesayt. Bu yerda siz eng kerakli onlayn servislarni o'rganasiz. Tekinga virtual nomer olsa bo'ladigan top 3 ta sayt. Birinchi saytimiz Tempnumber degan sayt. Bu sayt linkini kommentariyada qoldiraman yoki Telegram kanalimga o'tib olishingiz mumkin. Hamma saytlarni linkini Telegram kanalga tashlab qo'yaman. Bu sayt orqali bemalol virtual nomer olishingiz mumkin. Mana sayt ishlab turibdi. Reklama hozir. Mana Telegram uchun olsangiz ham bo'ladi, bemalol ishlatishingiz mumkin. Men o'zim ham ko'p olganman nomerlarni. Xohlagan messenjer uchun olishingiz mumkin. WhatsApp, Telegram farqi yo'q, bemalol ishlaydi. Ikkinchi saytimiz rekayosms.com degan sayt. Bu saytni ham Telegram kanaliga tashlab qo'yaman. Sayt ham zo'r. Hamma davlatning nomerlari bor. O'zim ham ko'p ishlatganman. Har doim yangi nomerlar qo'shilib turadi. Hozir mana 35 daqiqa oldin kod kelgan. Facebook, Instagram hamma tarmoq uchun ishlatishingiz mumkin. WhatsApp. Bu sayt ham yaxshi. Nomer beradi. 100% sinovdan o'tgan. Uchinchi saytimiz Rekeva SMS degan sayt. Bu saytni ham Telegram kanaliga tashlab qo'yaman. Bu sayt ham yaxshi, virtual nomerlar beradi. Xohlagan tarmog'ingiz uchun olishingiz mumkin. Mana yangi nomerlar qo'shilgan. USA, Finlandiya, Kanada. Hozir bittasiga kirib ko'rsataman. Mana 27 daqiqa oldin kod kelgan. Buni ham bemalol ishlatishingiz mumkin. Instagramdan kelgan, Facebook bemalol ishlatsangiz bo'ladi, bepul. Mana WhatsAppdan. Sizga virtual nomerlar yoki professional nakrutka xizmat kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Zafarbek TV bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Narxlar arzon, kafolatli va tezkor. Bemalol yozishingiz mumkin. Xohlagan tarmog'ingizga virtual nomerlar bor va nakrutka xizmatlar bor. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib, kommentariyada o'z hisoblaringizni qoldiring. Keyingi videoda qanaqa bo'lishini yozib qoldiring. Men shunga qarab video chiqaraman.